Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Shams to'plami asoslariga yangi 7-paragrafni 7-mavzuni boshlaymiz. Kimyoning asosiy qonunlari. Shams Education Telegram manzilida mock testlar, biologiya va kimyo fanlaridan mock testlar va onlayn darslar, onlayn ma'lumotlar bemalol ko'rishingiz mumkin. Shams Education Telegram va YouTube manzilimiz. Xo'sh, hurmatli o'quvchilar, demak, bugun gaplashadigan asosiy qonunlarimizdan modda massasining saqlanish qonuni, Lomonosov va Lavoisier o'rgangan bu qonunni, keyingisi tarkibning doimiylik qonuni, Prust o'rgangan. Xo'sh, hajmiy nisbatlar qonuni, Gay-Lussag o'rgangan. Bu gaz qonunlari deb o'rganiladigan mavzu. Endi bu yerga ham yozib qo'ydim yana. Keyingisi Avogadro qonuni, Avogadro nomli olim o'rgangan. Ekvivalentlar qonuni Wallosdan o'rgangan. Wallosdan yana boshqa bir olim bor. Asosan Wallosdan keladi, shuning uchun shuni yozib qo'ydim. Karral nisbatlar qonuni Dalton o'rgangan. Bir boshda endi hammasini gaplashib chiqaman. Birinchisini yozinglar. Modda massasining saqlanish qonuni yozamiz o'quvchilar. Modda massasining saqlanish qonuni. Bu o'chiraman. Bu yerga tushuntiriladigan joyi bor. Modda massasining saqlanish qonuni. Modda massasining saqlanish qonuni. Tayyormisizlar? Reaksiyaga kirishayotgan hamda yozamiz. Reaksiyaga kirishayotgan hamda hosil bo'layotgan moddalarning massalari yig'indisi, reaksiyaga kirishayotgan hamda hosil bo'layotgan moddalarning massalari yig'indisi doimo reaksiyaga kirishayotgan hamda hosil bo'layotgan moddalarning massalari yig'indisi doimo teng bo'ladi. Reaksiyaga kirishayotgan hamda hosil bo'layotgan moddalarning massalari yig'indisi doimo teng bo'ladi. Yozilami o'quvchilar? Mana qaraylik. Bu yerda ikkita modda reaksiyaga kirishib, bitta moddani hosil qiladi. Mana bu yerda ham ikkita modda reaksiyaga kirishib, ikki xil moddani hosil qiladi. Moddalar massalariga to'xtaladigan bo'lsak, kalsiy oksid massasi 56 gram, kalsiy karbonati massasi 44 gram. Kalsiy karbonati massasi necha gram? O'zi 100 gram. Demak, bu tarafdagi moddalar massalari yig'indisi necha gram bo'lsa, mana 100 gram bo'ladi, to'g'rimi? Bu tarafdagi modda massasi necha gram bo'ladi? 100 gram bo'ladi. Bunda hech qanaqa bir muammo yo'q. Ya'ni ikkalasi doimiy bo'lishi kerak ekan. Teng bo'lishi kerak. Mana oddiygina qaranglar. Mana bu 10 gram deyapti bizga. Buni massasini misol uchun 4,4 gram deyapti. Karbonat angidritni. Buni keyingi moddadan hisob kitoblarsiz, ya'ni buni proporsiya yordamisiz topsak bo'ladimi? Qani topamiz, qaranglar. 10 gram bo'lishi kerak. 4,4 ga nechadir qo'shsam. 10 dan 4,4 dan ayirib necha gram qoladi? 5,6. Tushunasizlarmi? Fotima tushuning uchun tushunmadingmi yoki? 5,6 ga 4,4 ni qo'shib olsam necha gram bo'ladi mana? 10 gram. Bu tarafda ham haqiqatan ham 10 gram. Modda massasini saqlanish qonunidan foydalanib hisob kitoblarni, ya'ni qaysi moddadan necha gram olinganini bilish mumkin bo'ladi. Oddiygina mana qaranglar. Bir idishga 5 kilogram tosh, 5 kilogram qum, 3 kilogram demak shakar solaylik misol uchun, aralashtirib, nima farqi bor? Keyin yana qanchadir gram oltin yurt ham qo'shildi. Demak, 5 kilogramdan ikkita mahsulot qo'shildi, keyin 3 kilogram qo'shildi va oltin yurt qo'shildi. Masalan, shartini oxirida aytayapti, idish shunday o'lchab ko'rsang 15 kilogram chiqadi. 15 kilogram. Tushunasizlar? Qo'shilgan mahsulotlar massasi dars keyingisiga teng bo'lishi kerakmi? Xuddi o'sha bo'ladi. Shuning o'xshab tushunmaymiz nima deganimiz. 5 kilogram, 5 kilogram, yana 3 kilogram. 13 kilogram bo'ldi. Oltin yurt qanchadir qo'shilgandi. 15 bo'lishi, demak, oltin yurt qancha qo'shilgan bo'lgan? Tamam, bunda muammo yo'q hech qanaqa. Hammasini tekshirib ko'raylik. Natriy gidroksid massasi 40 gram, H xlordi massasi 36,5 gram. Natriy xlordi massasi 58,5 gram. Suvdi massasi bu ikkalasini qo'shib olsam 76,5. Bu ikkalasini qo'shib olsam 76,5 bu ham tengmi, teng emasmi mana?
Doim nima bo'lar ekan? Teng bo'lar ekan. Buni ham hisoblab ko'rsak nima bo'ladi baribir? Teng bo'ladimi, teng bo'lmaydimi? Teng. Kim o'rgangan ekan demak bu qonunni? Lomonosov bilan Lavoisier birgalikda o'rgangan desak adashamiz, alohida o'rgangan. Ya'ni Lomonosov alohida tajribalar asosida, Lavoisier alohida tajribalar asosida o'rgangan o'quvchi. Tushunarlimi shu yergacha? Birinchi qonunda bormi, biror savollaringiz bormi? Yo'q, do'stga yozib olamiz. Xo'sh, ikkinchi qonun tarkibning doimiy qonuni. Yozilami? Yozamiz. Har qanday toza modda olinish joyi va usulidan qat'iy nazar doimiy tarkibga ega bo'ladi. Olinish joyi va usulidan qat'iy nazar doimiy tarkibga ega bo'ladi. Xo'sh, bu qonunni o'quvchilar Prust o'rgangan. Prust Kurnakov degan olim moddalarni ikkiga ajratgan. Ya'ni daltonitlar va bertolitlar mana shu qonunga bo'ysunadigan moddalar daltonitlar deb atalgan. Ya'ni ayrim moddalar shu qonunga bo'ysunsa, ayrim moddalar bu qonunga bo'ysunmaydi. Bo'ysunadigan nima ekani daltonitlar, bo'ysunmaydigani bertolitlar. Yozamiz. Daltonitlarga men o'zim yozib qo'yman shu yerga bo'lsa, asos, mana o'zimiz bilgan asos, kislota, tuz, oksidlar kiradi. Ya'ni masalan qarang. Mana shu karbonat angidridni ikki xil usulda olib, uglerodga kislorod ta'sir ettirsam ham karbonat angidrid chiqyapti. Kalsiy karbonatni qizdirsam ham karbonat angidrid chiqadi. Lekin tarkibi shumi? Ha? Tarkibi shu. Bertolitlarga nima kiradi? Bertolitlarga yuqori massali metallar bo'ladi-ku mana, F elementlar. Yashillarni bilamizmi? Yashillarni bilasizlar? Qaranglar, birortasini misol aytib o'raylik. F element eng pastki qator. Seriy bor, uran bor, to'g'rimi? Ha? Yo'q, yashil pastdagilar, eng pastdagi qatorlar deyman. Eng pastdagi ikkita qator. Massasi eng yuqori bo'lgan metallarni oksidlari, sulfitlari kiradi. Endi qaranglar. Oddiygina men oltin gugurt, olti oksidini yozsam, kislorod ekvivalentda bu 6 valent, to'g'rimi? 6 bilan 2 qisqarib ketib 3 bu tarafga tushadimi? Lekin agar men uran, mana bu oltin gugurt demak o'sha yuqori metallarni, yuqori massali metallarning oksidlari, oltin gugurt bilan osilgan birikma, ya'ni sulfitlari, nitritlari, fosfitlari kiradi. Misol uchun men uranni yozadigan bo'lsam, uran 6 valentda, 6 valent oksidini yozmoqchi bo'lsam, 6 2 qisqarib ketadi-yu, bu yerga 3, bu yerga mana O3 yozishim kerak-ku. Lekin unaqa holatda bo'lmaydi. Bu turli xil nisbatda uchrab turadi. Ya'ni mana bular qaranglar. Uran O2,5, uran O2,7. Ha, butunlik bo'ladi. Mana shunaqa holatda uchraydi. Demak, bu qonunga bo'ysungan ekan bertolitlar. Ha? Bo'ysunmaydigan. Uran misolida tushuntiryapman. F elementlar hammasi shunga kirib ketadi. Tushunasizlar? Yuqori valent. Daltonitlargacha o'zimiz bilgan asos, kislota, oksid va tuzlar, demak, bo'ysunadi bu qonunga. Ya'ni nima degani? Bu qonun nima demoqchi? Sen mana shu karbonat angidridni necha xil usulda olasan? Karbonat angidrid misolida tushuntiryapman. Yoki suvda oladigan bo'lsak, mana. Suv. Suvni necha xil usulda hosil qilsang, qayerda uchratsang ham, formulasi bari nimaligicha qoladi? H2O, ikkita vodorodga bitta kislorod ko'rinishda qoladimi? Savol sizlarga, savol. Hozirgi suv bilan qadimda bo'lgan suvni formulasi farq qiladimi? Ya'ni hozir H2O bo'lib turib, avval boshqacha formulada bo'lgan, Ruxshona nima deylaysan? Avval ham shu formulada bo'lgan. Ya'ni tarkibi toza bo'lsa, sof bo'lsa, qanaqa holatda bo'lishidan qat'iy nazar, qayerdan olishidan qat'iy nazar H2O bo'ladi, H2O tamom. Karbonat SO2 mi? SO2. Tushundingmi, Fotina, tushunmadingmi? Ha? Savollaringiz bormi? Demak, Kurnakov moddalarni ikkiga ajratdi. Daltonitlar, asos, kislota, oksid va tuzlar. Bertolitda yuqori massali metallarning oksidlari, sulfitlari, nitrit va fosfitlar kiradi. Men oksid misolida tushuntirdim. Oltin gugurt bilan osilgan birikmani bilamiz, sulfitlar deyiladi. Azot bilan birikmasi binar birikmalar o'tgan, to'g'ri.
Tarkibli doimiy qonunni kim kashf qildi demak? Prust kashf qilgan. Savollar bormi tarkibli qonuni bo'yicha? Yozinglar. Navbatdagisi hajmiy nisbatlar qonuni yozamiz o'quvchilar. Hajmiy nisbatlar qonuni. Reaksiyaga kirishayotgan va reaksiyadan hosil bo'layotgan reaksiyaga kirishayotgan va reaksiyadan hosil bo'layotgan gazlarning hajmlari o'zaro butun sonlar nisbatida bo'ladi. O'zaro butun sonlar nisbatida bo'ladi. Qarang, o'quvchilar, bu narsa, bu qonun nima ustunlik beradi bizga? Oldagi kelsin nechi? Metanoldagi kelsin 1 mi? Kislorodolda kelsin nechi? 2 mi? Bunolda kelsin 1 mi? Bunolda kelsin 2 mi? Nechiga necha hajm nisbati desa, demak 1 litr bundan hosil bo'lsa, 2 litr suvdan hosil bo'ladi. Nisbati mana shu nisbatda bo'ladi. Ya'ni kelsin qanaqa nisbatda? Xuddi shunaqa nisbatda hosil bo'ladi. Sarflanishchi metandan necha litr bo'lishi kerak reaksiya uchun? 1 litr, kislorodda necha litr bo'lishi kerak? Endi qaranglar, dastlab necha litr ishlatyapsan? 3 litr, keyinchi yana 3 litr hosil bo'lyaptimi? Misol uchun qaranglar, idishda hajmi 3 litr edi, yana 3 litr gaz hosil bo'lyapti, to'g'rimi? Hech qanaqa bir ta'sir qilmaydi bu narsa. Lekin mana bunga qaranglar. 4 5 bu yoqda necha litr bor? 9 bor. Bu yoqda necha bor? 10 bor. Agar san 9 litrli idish oladigan bo'lsang, reaksiya uchun 9 litr idishdan foydalansang, lekin hosil bo'lgan reaksiyada necha litr bo'lib ketadi? Toshib ketadimi, ketmaydimi? Gaz sig'may qoladimi ichiga? To'g'rimi? Bu demak nima bo'ladi? Yani toshib ketadi va asosiy suyuq modda uchun, gaz modda uchun emas bu gap. Sig'may qoladimi o'sha gaz? 9 litrli idishga moslashtirishing kerak edi, lekin sen hosil qilgan moddang necha litr bo'lyapti? 10 litr bo'lyapti. Bu yerda qaraylik, mana bu yerga qaraylik. Bu yerda 2 ga 1 nisbat bo'lsa, bu yerda necha? 2. Bu degani, sen 2 litr is gazdan foydalansang, necha litr hosil bo'lyapti bu ham? Chunki nisbat nechiga necha? 2 ga 2. Necha litr kislorod kerak? Tushunarlimi? Bu nima qaysi qonun ekan demak? Hajmiy nisbatlar qonuni. Bu qonun nima ustunlik beradi? Yana aytayman. Bu qonunning yaxshi tarafi, sen reaksiyadan nima chiqishini bilasan, o'shanga qarab tayyorgarlik ko'rasan. Ya'ni idishingni hajmini, qancha bosimga chidab beradi, o'sha narsalarni nima qilasizlar? Moslashtirasan. Tushunarlimi o'quvchilar? Bu 3-qonunimiz edi, keyin 4-qonunni yutamiz. Yozib oling. Navbatdagisi o'quvchilar, Avogadro qonuni yozamiz. Avogadro qonuni. Bir xil sharoitda teng hajmli gazlarning molekulalar soni bir xil bo'ladi. Mana. Avogadro soni o'quvchilar o'zgarmas son, doimiy keladigan son nechi bu? 6.02 (10^23). Quyidagicha o'sib bo'lishimiz mumkin. Belgilanishi mana n Avogadro 6.02 (nechi bo'ladi? 23 bo'ladi. Endi qaranglar o'quvchilar, 3 ta idish sharoiti bir xil.
Ya'ni bosim bunda mana birinchi idishda bosim 1 atmosfera bo'lsa, temperatura 273 kelvin bo'lsa, ya'ni normal sharoit shuni yozyapman. Ha? Qolganlarda ham xuddi shunday. Mana bu ikkita idishda ham xuddi shu sharoit. Ya'ni bosim 1 atmosfera, temperatura 273 kelvin. Keldi, birinchisida azot bor, ikkinchisida karbonat angidrid bor, keldi uchinchisida masalan xlor bo'lsin. Hammasini necha litrdan bor deb olaman? Keldi 1 litrdan deb olaman. Birinchisi uchun molekulalar sonini topaman. Qanday bo'ladi? 1 litr nechta molekula bor deyman. Litrni pastdan necha tushadi? 22 butun normal sharoit, 22,4 litrda nechta bor deymiz? 6,2 unitda 23 ta. 1 litrni ko'paytiramiz 6,2 ga, bo'lamiz 22,4 ga. Mana songa tegilmaysizlar. Bu sonni o'zgartirmay turinglar. Faqat shu son bilan ishlaymiz. Mana 1 ni ko'paytiramiz 6,2 ga, bo'lamiz 22,4 ga. 0,276 unitda 23 ta bo'ladimi? O'quvchilar virgul surishda matematikadan foydalanmaymiz. Biz oddiygina ta'rifdan foydalanamiz. O'zim kimyo matematikada o'qigan bo'lsam, lekin biologiyachilarga unaqa usulda tushuntirish xato deb bilaman. Ya'ni matematik hisob kitoblar bilan. Qaranglar, mana bu ish, mana bu pul. Mana bu ish, bu pul. Oldin ham aytganman. Ish orqaga ketsa, pul ko'payadimi, kamayadimi? Kamayadi, to'g'rimi? 2,76 unitda 22 bo'ladimi? Mana virgul orqaga surildi, demak 22. Keyingisida karbonat angidridda shu ishni qilamiz. Demak, birinchisida bo'ldi bu. Ikkinchisi karbonat angidridda 1 litrda qancha bor deyman? Molekula? Ha? 22,4 litrdachi 6,2 unitda 23. Mana bu hisob kitob bilan bir xil bo'lmadimi o'quvchilar shu narsa? Ha? Bir xil bo'ldi. Demak, hozir hisob kitob qilsak ham baribir necha chiqadi? Mana shu son chiqadimi? Necha chiqadi? 2,76 unitda 20 ikkita chiqadimi? Bunisida ham 2,76 unitda 20 ikkita bo'ladi. Tushundingmi? Bitta shart aytaman, qaranglar. O'quvchilar, doimiy sonlar bor, doimiy. Doimiy. Masalan shartida agar senga, men oldindan ko'rganmiz buni, dastlabki mavzuni eslaylik. Mol deb masala kelsa, doimiy necha mol ishlatasan? Doimiy necha mol ishlatasan? 1 mol ishlatasan. Doimiy senga litr desa, doimiy soning necha normal sharoitda? Faqat bu yerda necha, ya'ni normal sharoit degan gap ham bo'lishi kerak. Tushunabsanmi, Ruxshona? Normal sharoitda bo'lishi kerak. Keyin atomlar soni, atom va molekulalar soni desa, molekulalar soni desa, nechini ishlatishimiz kerak? 6,2 unitda 23 dan ishlatishimiz kerak. Qaranglar o'quvchilar, mana bu yerda men molekulani topdim, atomni topganim yo'q. Agar senga kislorod atomi yoki atomlar soni deganda buni oldiga raqam yozilar edi. Hozir men kislorod atomlar soni desam, buni nechaga ko'paytirishim kerak? 2 ga. Nima uchun? Kislorod nechta bor? 2 ta bor. Uglerod soni desa nechtaga ko'paytirishim kerak? Ko'paytirish shart emas. 1 ga ko'paytirsang ham o'sha son bo'ladi, to'g'rimi? Atomlar soni desachi, 1 bor, bu yerda 2 bor. Jamisi nechaga ko'paytirishim kerak edi? 3 ga ko'paytirishim kerak bo'lar edi. To'g'rimi yo'qmi o'quvchilar? Kimda savol bor bu bo'yicha? Tushundingmi? Savollaringiz yo'qmi? Do'stlar, yozuvlar, bu normal sharoit uchun topib chiqadigan emas, 1 litr uchun atomlar soni, molekulalar soni doimo teng bo'ladi. Bitta narsaga diqqat qilaylik, mana 6,2 unitda 23 tani n Avogadro bilan belgilangan holatda bo'lishi ham mumkin. Mana oddiygina bitta masala bor, qaranglar. Kalsiy karbonat tarkibida nechta molekula bor degan masala bor edi, kimdir esda bo'lsa agar. 30 gram edi, ana. 30 gramida x ta derdik. Buni massasi 100 gramida n Avogadro deydik, mana 1 ga ko'paytirilgan holatda. 6,2 emas, ha, n ani yozadik. Ana shunday. Buni 1 ga ko'paytirib oldim, chunki 1 kara n a desam ham, ya'ni n Avogadro desam ham o'sha son bo'ladimi? Endi n Avogadroga tegilmagan holatda 1 ni ko'paytiraman 30 ga. 30 bo'ladi. 100 ga bo'lsam 0,3 bo'ladi, to'g'rimi? N ni keyin oxirida n Avogadroni keltirib qo'ysak bo'ladi. Yaxshi. Yozuvlar shu yergacha. 5-qonun, ekvivalentlar qonuni juda muhim qonunga keldik. Bunga doir masalalarni ko'rib chiqamiz. Navbatdagi o'quvchilar, ekvivalentlar qonuni yozamiz. Reaksiyaga kirishayotgan moddalar
reaksiyaga kirishayotgan moddalar o'zaro ekvivalent reaksiyaga kirishayotgan moddalar o'zaro ekvivalent massalariga proporsional ravishda reaksiyaga kirishadi. Ekvivalent massalarga proporsional ravishda reaksiyaga kirishadi. Bo'ldimi? O'quvchilar ekvivalentlar qonunini tushuntirishdan oldin har bitta mana shu sinf vakilini ekvivalentni topishni ko'rishimiz kerak. Undan oldin oddiy moddalar bor, qaranglar. Oddiy moddalar. Masalan, S8 bor yoki deylik alyuminiy bor yoki kislorod bor mana yoki xlor bor yoki deylik mana azot bo'lishi mumkin. Mana shu elementlarni, mana shu oddiy moddalarni ekvivalentdan topamiz o'quvchilar. Bitta muammol taraf bor. Mana oltin gugurt, xlor, azot kabi elementlar turli valentlikda bo'ladi. Hammasi har xil. Ya'ni 3 yoki 4 deya olmaymiz. Oltin gugurt guruh raqamiga qaraymiz. Nechinchi guruhda turibdi? 6. Avvalgi qonun bor edi, eslaringizda bo'lsa, bitta qoida o'rgatgandim. 8 dan nechini ayiramiz? 6 ni ayiramiz. Nechi valentni biladi shu? 2 valentni. Quyidagicha. Ekvivalent topmoqchi bo'lsang, nisbiy atom massasini valentligiga bo'lasan. Qaytaraman. Nisbiy atom massasini valentligiga bo'lasan. Nisbiy atom massa deganda bittasi olinardimi yoki hammasi olinardi? Bittasi olinadi. Ya'ni bu yerda oltin gurtdan 8 ta bor. 8 ta bor. Hammasi olmaysan, nechtasi olasan? Bittasini. 32 ni bo'lasan, shu yerda nechi valent ekan birikma? Qayerdan biling ekvivalent ekanligini? 6-urda turibdimi? 8 dan 6 ni ayirib nechi valent bo'ladi? 32 ni 2 ga bo'lamiz, nechi chiqadi? 6 valentligi, ekvivalenti 16. Alyuminiy doimiy valentligi 3. 27 ni nechiga bo'lasan? 3 ga bo'lasan nechi chiqadi? 9. Kislorod ham 6-guruh elementi, 8 dan 6 ni ayirib ekvivalenti. Doimiy 2 o'zi, lekin 3 va 4 valent birikmalari ham bor. Uni ko'ramiz keyinroq. Bitta kislorod massasi nechi? 16 mi? 16 ni 2 ga bo'lsa nechi chiqadi? Xlor mana bu ko'rinishda yoziladi o'quvchilar. Bitta chiziqcha bilan. Qanday bitta chiziqcha bilan yozilyapti? Nima uchun unday bo'ldi desa, 7-guruh elementi 8 dan 7 ni ayirsa nechi bo'ladi valent? Shuning uchun bitta chiziq bilan yoziladi. Kislorod qanaqa holatda yoziladi desa, mana bu ko'rinishda yoziladi. Oltin gurtchi 1 2 3 4 5 6 7 ana 8. Mana ulab chiqasan bir-biriga. Shu oltin gurtda nechta pul chiqqan mana? 2 ta. Nechi valentiga shu oltin gurt? Mana bu oltin gurt bo'lsa nechta pul chiqqan mana ko'rasizlar. 2 ta nechi valent bo'ladi? 2 valent, tamom. Xlorni bittasi massasini olasan, 35,5 ni bo'lasan nechiga? 2 ga emas-da, nechta chiziq bor? Qayerdan kelyapti bu chiziq? Tushuntirgan fotoman. Bitta nima uchun 1 ga bo'layapman? Nechinchi urta qara xlorga? 7-ur. Jami guruhlar soni nechta? 8 dan 7 ni ayirsam, xlor shu yerda nechi valent bo'lar ekan demak? O'z-o'zidan xlorda ekvivalent massasi nechi bo'ladi? Qiyinmi, osonmi? Azotning massasiga qaraylik. 14. Bittasi massasi 14. Azot 5-guruh elementi. Nechi valent ekan shu yerda? 3 valent. Mana bu ko'rinishda yozsam bo'ladi mana. Ha? Azot bittasi massasi nechi valentiga bo'laman? 3 ga bo'laman. 4,67 bo'laman. Tushunarli bo'ladimi o'quvchilar? Hamma tushundimi? Endi qaranglar, oksid, asos, kislota, tuzga alohida to'xtalamiz. Hozir oddiy moddalar yozib olaylik. Keyin yana bitta qism bor. Mana bular tugagandan keyin ekvivalent hajm degan narsa bor. Uni ham ko'ramiz. Yozib olaylik shu yergacha. Xo'sh, o'quvchilar, oksidlarning ekvivalent massasini topamiz, qaranglar. Ekvivalent massasini topish uchun MR'sini ne ko'paytirib 2 ga bo'lamiz. Bu nima degani? Qaranglar. Mana masalan natriy oksid yoki alyuminiy oksid yoki kalsiy oksid yoki kella oltin gurt 4 oksid. Buni massasini topamiz birinchi. Massasini o'zini massasi mana umumiy massasida bu. Umumiy massasi 62 bo'laman. Kislorod soni nechta bor shu yerda? Bitta. Necha ko'paytirish kerak shuni? Demak, kislorod sonini 1 ni 2 ga ko'paytirgan holatda bo'laman.
Ekvivalent nechi kelgan? 31. Buni massasiga qaraylik. Buni massasi 102 bo'laman. X taraf soni nechta? 3 ni nechaga ko'paytirgan holatda bo'laman? 102 ni, demak, 3 kare 2 ga bo'lsam, necha chiqadi? To'pinglar bitta hisoblaylik. 17 chiqgan. Buni massasi 56 bo'laman. X taraf soni bitta 2 ga ko'paytirgan holatda bo'laman. Necha chiqadi? 28 chiqadimi? SO2 buni massasi 64 bo'laman. X taraf soni nechta? 2 ta 2 kare 2 ga bo'lamanmi? 64 ni bo'lsam necha chiqadi? 16. Osonmi, qiyinmi o'quvchilar? Mana shu tartibda topsak bo'ladimi? Qiyin emasmi? Demak, nima qilar ekanmiz? Massasini kislorod soniga 2 ga ko'paytirgan holatda bo'lamiz. Asoslarga qaraylik. Asoslarni topish qanday bo'ladi? Ekvivalent barobar asoslar massasini bo'lamiz NaOH ga. Bu unisidan ham osonda. Bu nima degani? Asoslar bordi mana. Qaranglar. Asoslar. Natriy OH, kalsiy OH, 2 alyuminiy gidroksid. Shu uchtasini ko'rib chiqsak bitadi. Ekvivalent topish uchun buni massasini bilishimiz kerak birinchi. Massasini topsak 40 bo'ladi. 40 ni bo'lamiz, OHlar soni nechta? 1 ga bo'lsa necha chiqadi demak? 40 chiqadimi? Ha? Buni massasi 74. 74 ni bilasan, OHlar soni nechta? 74 2 ga bo'lsa necha chiqadi? Buni massasini topamiz. Qo'yish. Buni massasi 78 bo'ladi. OHlar soni nechta mana? Tushunmadingmi? O'xshash narsalar qilamiz. Demak, OHlar soniga nima qilib ketaverasan? Bo'lib ketaverasan. Ekvivalent massasi mana shu bo'ladi. Asoslarni tushundingmi? Oksidada muammo yo'qmi? Qo'yish. Kislotalarni ham tushuntiraman, tuzlarni ham alohida tushuntiraman keyin doska yozganlaringizdan keyin. Kislotalarda xuddi shunday ekvivalent massasini topish uchun Mr ni bo'lasan NH ga, ya'ni vodorodlar soniga bo'lishing kerak. Sulfat kislota H2SO4, nitrat kislota HNO3, fosfat kislota H3PO4 kabi kislotalarni ko'ramiz. Buni massasini topadigan bo'lsak, 98 ni bo'lamiz ichiga 2. O'zini massasini 98 topishni bilamiz. Endi uchun alohida to'xtalib o'tirmadim. Bu OHlar soni, vodorodlar soni 2 tami? 2 ga bo'lim. Necha chiqadi ekvivalenti? 49. Buni massasi 63, 63 vodorodlar soni nechta? 1 ga bo'lamiz, necha chiqadi? 13. Fosfat kislota 98 bilan vodorodlar soni nechta? 3 ta 24,667 desam 32,667 chiqadi. Adashdim o'zingizga. Tushunarlimi? Endi qaranglar, mana shu asos oksidda muammo yo'q, lekin mana kislotada to'g'ri kelmaydigan, mana shu qoidaga bo'ysunmaydigan holat bor. Ikkita kislota bor. Ikkita kislota H3PO3 da H3PO2 bilan H3PO3 da quyidagicha strukturaga ega mana. Hamda H3PO3 ni ekvivalent topishda OH vodorod bilan kislorod bog'lar soni nechta? Bittami? Necha bilasan demak? 1 ga bilasan. Bundachi 3 ta bo'lishiga qaramasdan nechta bor mana bu holat? 2 tami? Shuni massasi necha bilasan? Bunisini-chi 1 ga bilasan. Osonmi, qiyinmi o'quvchilar? Kim tushunmadi? Shu ikkita kislotani yozib qo'yasizlar. Bu kislotalar 3 negizli emas, 1 negizli kislota. Bu ham 3 negiz, mana vodorodlar soni 3 ta bo'lsa 3 negizli bilardik. 3 negizli emas, necha negizli biladi? Osonmi, qiyinmi o'quvchilar? Oksid, asos kislotadan savollar bo'lsa marhamat. Qo'yish, ekvivalent qonunidan tuzlar ekvivalent topish bilan ekvivalent hajm qolyapti, shuni ko'ramiz. Yozildi. Qo'yish, navbatdagi demak, ekvivalentlar qonunini tuzlarni uchun ko'rib chiqamiz. Tuzlar, masalan, deylik natriy sulfat yoki alyuminiy nitrat. To'g'rimi? Mana shu birikmalar uchun, demak, tuzlar uchun ko'rib chiqamiz ekvivalent massani. Natriy sulfatda ekvivalent massani topmoqchi bo'lsak, o'zini massasini bunday qilamiz, qaranglar. Ekvivalent barobar tuzlar uchun Mr ni bo'lasan N ko'paytirilgan V ga. Nima degani bu? N bu elementning o'sha metal soni nechta bo'lishi, V esa shu elementni, ya'ni metalni valentligi. Bir valent. O'sha natriy sulfat massasi 142 ni bo'lamiz. Metal soni demak nechta bo'ladi? 2 ta.
2 ni ko'paytiramiz. Valentligi nechi? 1 mi? Mana. Natriy birinchi guruh elementi bo'lgani uchun 1 valentli. 142 ni bo'laman. 2 kara 1 2. 71. Alyuminiydachi. Alyuminiyda nechta bor shu yerda? Bitta bormi? Buni valentligi nechi? Doimiy. 3 valentlimi? 62 ni 3 ga ko'paytirsam. Demak, 186, 186 ga 27 ni qo'shsam, nechi bo'ladi? Hisoblanayapti. 62 da 3tasi 186 keyin 27 ni qo'shaverasizlar. 213 bo'laydi. 213 ni bo'lasizda, soni nechta mana? Alyuminiy soni. Valentligi 1 kara 3 ga bo'lamiz. Nechi bo'ladi bu? 213 ni 3 ga bo'lsam 71. O'quvchilar mo'l tarafi bor. Mo'l tarafi quyidagicha qarang. Mana masalan, temir sulfat. Temir sulfatda o'quvchilar shu yerda temirda valentligi doimiy emas, ya'ni 2 valentli bo'lishi mumkin, 3 valentli bo'lishi mumkin. Bu uchun endi metalda aynan necha valentli ekanligini topishimiz kerak. Qanday topamiz? Diqqat qilaylik. Sulfat kislotada H2SO4 da mana shu SO4 guruhi necha valentli bo'lardi? Kim esda bor? Qayerdan bilamiz 2 valentli bo'lishini? Vodorod soniga qaraymiz. Demak, vodorod soniga qarasak necha valentligi SO4? 2 valentlimi? Metal valentligi bilamiz necha ekanligini. Yo'q, hozir bilmaymiz, to'g'rimi? Hozir mana hisob kitob qilishimiz kerak. To'g'ri, 3. 2 kara 3. Mana bu qiymatlarning ko'paytmasi bu bilan buni ko'paytmasi teng bo'lishi kerak. Tushunyapsizmi ruxshona? 2 kara 3 nechi? 6. 2 kara x 2x bo'ladimi mana? 2 bu tarafga bo'lish bo'lsa nechi bo'ladi? 6 ni 2 ga bo'lsam nechi bo'lar ekan? 3 bo'lar ekan. Endi umumiy massani 2 kara 3 ga bo'lish kerakligini tushundikmi? Tushunmadingizmi yoki? O'quvchilar, osonmi qiyinmi shunday qilib hisoblasak? Ha? Qo'yish yoki boshqa bir holat bor. Mana deylik. Temir xlor 2. Mana shu yerda ham xlorning valentligini bilishimiz kerak. O'quvchilar bitta qoida bor. Oxirida turgan elementni valentligini topish usuli. Oxirida turgan element nechinchi guruh elementiga qarashimiz kerak. Nechinchi guruh elementi? 7. 8 dan 7 narsa nechi bo'ladi? Demak, xlor shu yerda nechi valentli ekan? 1 kara 2. 2 valentli, bu 1. Sonini bilmaymizmi? X kara 1. Demak, valentligi necha ekan metalda? 2. Yuqori bilan pastni ko'paytmasi, ikkinchi elementda ham yuqori bilan pastni ko'paytmasi teng. Bu nima degani? Yuqori valentligi bilan, o'sha valentligi bilan indeks soni, valentligi bilan indeks soniga doim nima bo'ladi? Teng bo'ladi. Buni shu tuzni massasini, ekvivalent massasini topmoqchi bo'lsak, 1 kara 2 ga bo'lamizmi? Yaxshi. Yozib oling o'quvchilar, bu tuzlar edi. Xo'sh, ekvivalentni oxirgi qoidasi yozamiz. Ekvivalent hajm. Ekvivalent hajm. Gazlarning ekvivalent massasi egallagan hajmi, gazlarning ekvivalent massasi egallagan hajmi shu gazning ekvivalent hajmi deyiladi. Shu gazning ekvivalent hajmi deyiladi. Vodorodda, qayerga qolib ketasan? Gazlarning ekvivalent massasi egallagan hajmi, gazlarning ekvivalent massasi egallagan hajmi shu gazning ekvivalent hajmi deyiladi. Shu gazning ekvivalent hajmi deyiladi. Birinchi o'sha qaysi gaz bo'lsa ham o'sha gazni massasini bilishimiz kerak, ya'ni ekvivalent massasini bilishimiz kerak, to'g'rimi? Vodorodda mana bu holatda yoziladi, vodorodning valentligi 1 ga teng. Bitta vodorodning massasini, ya'ni 1 grammni 1 gramga bo'lsam, ekvivalent massasi necha chiqadi? 1 chiqadimi? Mana shu 1 grammi, vodorodning 1 grammi necha litr hajmni egallaydi deyman? Ikkita vodorod 2 grammi necha litr bo'ladi? 22,4 litr. Har doim proporsiya. 1 ni ko'paytirib 22 4 ga 2 ga bo'lsak, necha chiqadi? 11,2 litr chiqadi. Kislorod ekvivalenti 8 gram chiqadimi? 8 gram kislorod x litr bo'lsa, ikkita O2
32 gramm necha litr bo'ladi? 22,4 litr bo'ladi. 8 ni ko'paytiramiz, 22 ga 4 ga bo'lamiz 32 ga. Necha chiqadi shunda? 5,6 litr. Proporsiyani bilamiz-a? Biladimi? 8 ni ko'paytirasan, 22 ga 4 ga bo'lasan. Demak, kislorod ekvivalent hajmi necha litr ekan? 5,6 litr. Karbonat angidrid, mana bunga qaranglar. Buni oksidmi bu? Oksidni massasi 44 mi? Kislorod soni nechta? 2 ta. 2 ni mana bunday qiladi, eslaringiz bo'lsa. Hozir ko'rdikku buni. Mr ko'paytirilgan, N ko'paytirilgan 2 edi, mana. Mr da o'sha qaysi modda bo'lishdan qat'iy o'sha massasini kislorod sonini 2 ga ko'paytirgan holatda bo'ldik, a? Mana 44 da bo'lyapman. Kislorod soni 2, 2 kare 2 4 ga bo'laman. Necha gram chiqadi? 11 grammi necha litr bo'ladi? Karbonat angidrid o'zining massasi 44 grammi? 22,4 bo'lsa, bu necha chiqadi ekvivalent hajmi? 5,6 litr bo'lar ekan o'quvchilar. O'quvchilar ekvivalentga oid qoidalar tugadi. Ekvivalentga oid qoidalar tugadi. Ekvivalent massaning qonuni bor, qoidasi bor, o'shani yozib qo'yamiz. Do'stlar, yozinglar, ekvivalent massaga oid alohida bitta qonuncha bor. Mayda. Uni ko'ramiz. Yozinglar. Ekvivalent massa yozinglar. 1 gram vodorod, 1 gram vodorod yoki 8 gram kislorod bilan 8 gram kislorod bilan reaksiyaga kirisha oladigan massaga aytiladi. 1 gram vodorod yoki 8 gram kislorod bilan reaksiyaga kirisha oladigan massaga aytiladi. Qaranglar. Mana bu alyuminiyni ekvivalentini topishni ko'rdik. 27 ni bo'lamiz 3 ga. 9 chiqdi. Lekin mana bunaqa hisob kitob qilib ham topsak bo'ladi. Alyuminiy mana shu reaksiyaga kirishyapti kislorod bilan, mana 8 grammi bilan qanchasi reaksiyaga kirishini topamiz. 27 dan 4 tasi 1,8 gram. 96 si 1,8 gram bo'ladigan bo'lsa, 8 gram qancha deb topaman? Bunda ham 9 gram chiqadi. O'quvchilar, mana bu usulda topganimiz osonmi yoki to'g'ridan to'g'ri o'sha alyuminiyning massasini 27 ni 3 ga bo'lib qo'yganimiz osonroqmi? 27 ni 3 ga bo'lib. Lekin mana bu usul ham demak xato emas. Ekvivalent massani topish usuli bu ham. Qachon bu usuldan foydalanamiz? Qachonki muammoli masala kelsa, deylik mana shu yerda noma'lum element berilgan bo'lsa, shunda shu usullardan foydalansak bo'ladi. O'quvchilar, savollaringiz bormi? Ekvivalentlar qonuni bo'yicha, umuman ekvivalentlar bo'yicha biror savollaringiz bormi? Yozamiz. Karrali nisbatlar qonuni oxirgisi. Karrali nisbatlar qonuni. Karrali nisbatlar qonuni. Karrali nisbatlar qonuni. İki element bir-biri bilan bir nechta murakkab modda hosil qilsa, birinchisining bir xil massasiga to'g'ri keluvchi ikkinchi element massalari birinchi elementning bir xil massasiga to'g'ri keluvchi ikkinchi element massalari o'zaro butun sonlar nisbatida bo'ladi. Qarang mana. Azot mana bu N2O, NO, N2O3, NO2 va azot 5 oksidi
osilqalar. Mana shunday 5 valent emas lekin bu yerda. Bir xil massasiga to'g'ri keluvchi, ya'ni 28 ga 16, 14 ga 16. Bu azot 28 ku qisqartirib olaman 2 ga. 14 ga 8 bo'ladimi? Bu 14 ga 16 mi? Buni qisqartiraman 14 ga nechi bo'ladi? 24. Mana buni ham qisqartiraman. 14 massasiga to'g'ri kelishi kerak nechi? 40. Birinchi elementning bir xil massasiga to'g'ri keluvchi ikkinchi element massalar o'zaro butun sonlar nisbatda bo'ladi. Ya'ni 8, 16, 24, 32, 40. Eng kichik 8 mi? 1, 2, 3, 4, 5. Mana o'zaro butun sonlar nisbatida bo'ladi. Ya'ni aniq sonlar nisbatida bo'lishini kim aniqlatdi? Dalton aniqlagan ekan o'quvchilar. Savollaringiz bor mana shu 6 ta qonun bo'yicha. Kimda savol bor? Yaxshi. Mana shunga oid mana bu 7-mavzuda shams to'plamlar juda zo'r masalalar berilgan. O'shalardan ishlaymiz davom etamiz. Yozib oling. Xo'sh, o'quvchilar, shams to'plamlar demak, mana shu mavzuga oid masalalarni ishlaymiz. Oddiysidan boshlaymiz birinchi qarang. 13-savolga qaranglar. Nitrat kislotaning ekvivalent massasini so'rayapti. Endi buni mana hozir ko'rdik shunga oid. Nitrat kislotaning massasini bilamiz 63. Bo'lamiz vodorodlar soni nechta? Demak 63 nechiga bilasan? Ekvivalent nechi bo'ladi? Oson, prosta oson masalani bir ko'raylik degan ma'noda ishlab berdim. 19-savolga qaraylik. 19. Sulfat kislota plus natriy OH. Natriy gidrosulfat plus suv deganmi? Masalan shartini o'qinglar, nima deyapti? Bizga aytayaptiki, shu reaksiya uchun sulfat kislotaning ekvivalentini aniqlang deyapti. To'g'rimi? Ha? Sulfat kislotaning ekvivalent topishda 98 ni bo'lardik vodorod soni 2 ga, to'g'rimi? Lekin bu yerda unaqa ish qilinmaydi. Bu yerda reaksiyaga qaraysan. Reaksiyaga qaraydigan bo'lsak, ikkita vodorod bor edi, to'g'rimi? Nechtasi qoldi? Bittasi qoldi. Nechtasi ketdi? O'zi ikkita bor edi. Bittasi qolgan bo'lsa, qana ikkitasi ketdi? Bitta ketdi. 98 necha bilasizlar? Demak, necha bo'ladi reaksiya? Nima? Ekvivalenti 98. Ikkinchi masalaga qaraylik. Ikkinchisida xuddi shunday. Ikkinchisi mana modda osilgan, natriy sulfat osilgan. Nechta vodorod bor edi bu yerda? Nechtasi qoldi bu yerda? Bormi? Yo'q, ikkovi ham ketdimi? Demak, 98 da 20-reaksiya uchun, 20-masala uchun 98 necha bo'lasizlar? 1 ga emas, 2 ga bo'lasizlar. Ketgan vodorod nechta bor? Ketyapti. Shuni yo'lasizlar. Nechi? 49 bo'lagan. Navbatdagisi 26-savolga qaraylik. 2 gram metal oksid deyapti. Nechinchi masala dedim? 2 gram metal oksidi H xlor bilan ta'sirlashtirganda metal xlorid bilan suv hosil bo'lyapti. 0.45 gram suyuq modda hosil bo'lyapti. 2 gram ekan metal oksidi? Ha? 2 gramda suv necha gram hosil bo'lyapti demak? 0.45. Suvni ekvivalentini topib bilamizmi o'quvchilar? Suvni ekvivalentini qaranglar. Suvning massasi 18, suv oksidni vodorod soni nechta bor? Kislorod soni bitta. 1 kara 2 ga bo'lamizmi? 2 ga, ya'ni demak, kislorodda suvda ekvivalent necha chiqadi? 9. Bu yerga necha deysan? X deysanmi? 2 ni ko'paytiramiz 9 ga bo'lamiz 0.45 ga necha chiqadi to'playman? 2 ni ko'paytiramiz 9 ga bo'lamiz 0.45 ga. 40 chiqaygana? Qarang, yo'q. Mana shu metal oksidini ekvivalenti 40 chiqadi o'quvchilar. Normal metal oksidini ekvivalenti 40 chiqadi. Endi qarang. Kislorodda ekvivalenti doimiy 8 dedikmi? 40 dan 8 ni ayirsa necha qoladi? 32. Demak, normal metalning ekvivalenti 32 chiqadi. Qaranglar. Ekvivalent topishda massani valentlikka bo'lganmidikmi? Oddiy modda uchun. Massani topmoqchi bo'lsak, ekvivalentni nimaga ko'paytirishim kerak? Kasrsiz nima degani? Bu tarafga o'tsa ko'paytirish. Massani topmoqchi bo'lsam, ekvivalentni valentlikka ko'paytiraman. 32 ni 1 ga ko'paytiraman. 32 bo'ladi. 32 ni 2 ga ko'paytiraman. 64 bo'ladi. Massasi 64, valentligi 2 bo'lgan bu mis element. O'quvchilar, hozir buni sal tushunmayapsizlar, darsda berilib turmagan. Qaranglar. Bunday qilasizlar. Mana bu yerda 32 1 ga ko'paytiramiz. Birinchi guruhda qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda qizillarning ichida yo'q bu element. Lekin mis elementi ikki xil valentlikka hosil qiladi. 1 va 2.
2 ni qo'yaman bu yerga. 2 kere 32 64. Shunda qaysi element bo'lyapti? Mis element bo'lyapti. Tushunarlimi? Tushunmadingmi Fotima? Yaxshi, ketdik, davom etamiz. 38-savolga qaranglar. Element bromidi va bromati debdi. 38. Element bromidi va element bromati. Nechiga nisbati? Masalan, shartga qaranglar. Aytib qo'y. 1 gram bu bo'ladigan bo'lsa, bu 1,48 gram bo'ladi, to'g'rimi? Farqqa qo'ysak bo'ladimi? Farqqa. Elementni massasini bilamiz, necha ekanligini. X deymiz. Bromni massasi necha deymiz? 80 deymizmi? Bitta brom massasi o'zi. Buni massasi, normal element massasi X, brom bilan kislorod 128. O'quvchilar farq usulidan foydalanishamiz. Farq degani nima degani edi? 1,48 dan 1 ni ayiraman, necha bo'ladi? 0,48 bo'ladimi? Ha? X dan X ni ayiraman, necha bo'ladi? 0 bo'lib ketadi. 128 dan 80 ni ayirsam 48 bo'ladi. Kim tushunmadi o'zi nima qilganimni? Farq degani yuqoridan farq, pastdan farq. Ya'ni pastki masaladan farq. 1 ni ko'paytiramiz mana. 48 ga pastdan yozib olaylik shuni. 1 gramni pastida x plus 80 bor. 0,48 bor bu yerda. Bu yerdachi 48 bormi? 1 ni ko'paytiramiz 48 ga, bo'lamiz 0,48 ga. Buni massasi yo'q, 0,1 emasda. 1 ni ko'paytiramiz 48 ga, bo'lamiz 0,48 ga. Shunda bizaga 100 chiqadi. Mana shu yig'inda 100 bo'lish uchun 80 ga nechini qo'shishim kerak demak. Demak, x noma'lum element ekvivalent necha bo'lgan ekan? 20 ni ko'paytiraman 1 ga. 20. Ko'ringlar, birinchi guruhda 20 massali element bormi? Birinchi guruhda. Yo'q-a? 20 ni ko'paytiraman 2 ga. Ikkinchi guruhda massasi 40 bo'lgan element bormi? Qaysi element ekan demak? Kalsiy. Tushunarlimi o'quvchilar? Yaxshi, yozib olamiz. Xo'sh, 47-savolga qaraylik. O'qinglar, 47-savol nima deyapti? O'zim o'qim. Bo'lak o'zim o'qim. 28 gram metal oksididan 78,4 gram metal bromid olindi debdi. Oksidi mana. Element O deyman, metal O. Bunisi esa metal bromid. O'quvchilar oxirida turgan elementni ekvivalentini topa olishimiz mumkin. Ya'ni qani? Oxirida turgan elementning massasi 16. Guruh raqamiga qaraylik. Nechinchi guruh? Yo'q, guruh raqami 6-guruhmi? 6 dan 8 dan 6 ni ayirsak ekvivalenti bo'ladi, to'g'rimi shu yerda? Shu elementning ekvivalenti shu yerda necha ekan? Tushunmazdimmi? Nechinchi guruh elementi? 6. Men kislorod misolida tushuntiryapman. Qolgan hamma elementga to'g'ri keladi. Faqat endi kislorod ekvivalenti deb darrov yozib ketmadim-da. Brom 7-guruh elementimi? 8 dan 7 ni ayirsam 1. 80 ni bo'laman nechiga? Demak 80 ekan ekvivalenti. Metal oksididan necha gram degan? 28 gram degan, to'g'rimi? A metal bromiddanchi 78,4 gram degan. Metal massasi x plus kislorod 8, x plus brom 80. Yana o'sha usul, ya'ni farq usuli. X dan x ni ayirsam 0 mi? 80 dan 8 ni ayirsamchi 72 bo'ladi. 78,4 dan 28 ni ayirsam 50,4. Kelinglar, men bilan proporsiya qilinglar. Ya'ni 78,4 ni ko'paytiramiz 72 ga, bo'lamiz 50,4 ga. Hisoblanglar. Mana x plus 80 ni massasi kelib chiqadimi? Necha? 112 chiqadi. Endi qaranglar o'quvchilar. X plus 80 barobar 112 bo'ladigan bo'lsa, x barobar ayirishlik tuzaman bu tarafga. Ha, necha bo'ladi? 32. 32 ekvivalentlik hozir yuqoridan ko'rdik masalada. 2 ga ko'paytirma necha bo'ldi bu? 64. Bu qaysi element ekan? Mis. Ruxshona tushundingmi, tushunmadingmi? Ketdik. Navbatdagisi 58-savolga qaraylik. Noma'lum 3 valentli element oksidining deyapti. Molyar massasi 18, ekvivalent molyar massasi 18,334 ga teng bo'lsa, oksidning molyar massasini aniqlaydi. Qaranglar o'quvchilar, diqqat qilaylik. Noma'lum element bilan kislorod. Kislorod ekvivalenti element 3 valentli. 3 bu tarafga element pastda 2 tushadimi? Qisqarmaydi-ku bu. Endi qaranglar, mana shu element uchun, mana shu birikma uchun massani bo'lamiz 3 ni ko'paytirib nechiga?
Ikkiga ham shundan nima chiqadi? Ekvivalent kelib chiqadi. Mana xohlagan bitta element uchun o'sha kislorod sonini 2 ga ko'paytirib bo'lishimiz kerak deb aytdik a. Ekvivalentini aytib qo'yibdi, masalan, shartda bizga necha degan ko'ringlar. 18,374 degan. 3 kere 2 nechi? 6. Kasr sig'i nima degan o'quvchilar? 6 bu tarafga nima bo'lib o'tadi? Ko'paytirish. Massa nechi bo'ladi topinglar endi. 18,374 ni 6 ga ko'paytirishimiz kerak. 110 desam bo'ladi demak. Bizga shuni massasini so'rayapti. Necha chiqdi demak buni massasi? Kellar bizga elementni ham so'rasa qanday qilamiz shunda? Element 2 O3 ni massasi 110 bo'ladigan bo'lsa, nechta kislorod bor bunda mana? 110 dan ayiraman 48 nimi? 3 ta kislorod massasini nechi bo'ladi topinglar qani? 110 dan 48 narsa. 62. Nechta element bor bu yerda? 62 ni 2 ga bo'lsam, bitta elementning massasi nechi bo'ladi? Bu qaysi element ekan? Fosfor elementi ekan. Kim tushunmadi o'quvchilar? O'shani tushundingmi? Yaxshi. Davom etamiz. 68 vodorodning ekvivalent hajmini so'rabdi. Ishlab berdim bunga doir masala. 72 ni ko'ramiz. 72 ga qaraylik. Metalning galogenli hosilasi tarkibida 91,37% galogen, uning oksidida esa 40% kislorod bor debdi. Qaranglar. Noma'lum element bilan kislorod oksid deb ataladi. Noma'lum element bilan galogen esa X olinadi. Galogen ham noma'lum. Bizga aytadiki, mana bunda 40% kislorod bo'lsa, ikkalasi necha foiz bo'lishi kerak? Hammasi 100% bo'lishi kerakmi? Metalga necha foiz qolyapti? 60%. Kislorod ekvivalenti necha doimiy? 8. Metal bilamiz necha ekanligini. 60 ni ko'paytiramiz 8 ga bo'lamiz 40 ga. 12 chiqadi, to'g'rimi? 12 ni keltirib qo'ysam bo'ladi metal ekvivalentini shu yerga to'g'ridan to'g'ri. Bizga aytayapti 91,37% galogen debdi. To'g'ri yozdimmi? Qaranglar kitoblaringizga. 91,37%. Ha, metal necha foiz bo'ladi? Metal 7,63% bo'ladimi? Qayerdan olinib bu qiymatni? Buni 100 dan ayirib 8,13 cha. 8,13 ekan. Tushunmadingmi Fatima shunga? 91,37 ni ko'paytiramiz 12 ga bo'lamiz 8,13 ga. Noma'lum galogenni ekvivalentini chiqarib topaylik qani. 12 ni ko'paytiramiz 91,37 ga bo'lamiz 8,13 ga. Demak 127 chiqyapti. Bu 127 massali galogen bu yod. Galogenlar quyidagilar: ftor, xlor, brom va yod dedimi 7-ur elementlari? Yaxshi. Qaranglar o'quvchilar, mana bunda o'sha metalni qaysiligini so'rab qolish mumkin-da. 12 chiqdimi? 12 ni ko'paytirsam 1 ga. Birinchi urug'dan qidirqani 12 massali element bormi? Metal bormi 12 massali? Yo'q-a? 12 ni ko'paytiramiz 2 ga. 24. Ikkinchi urug'dan qidirasan, bormi? Qaysi element ekan demak? Metal chiqdi. Magniy, galogenchi yod ekan. O'quvchilar, demak bu oxirgi masalamiz edi. O'zi 81 ta masala bor ekan. Shams kitobdan to'liqligicha tugatasizlar shu mavzuni. Demak, 7-mavzu tugadi. Shams to'plam bo'yicha Telegram va YouTube kanalimiz Shams Education. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.